Biz ham Makkatulloga keldik. Hozir Ka'baga ketyaptik tavof qilgani. Mana hoji otalar, hoji onalar hamma tayyor bo'lib chiqib, mana avtobuslar kelgan. Nasib bo'lsa, Ka'batulloga ketyaptik. Shu xonada biron kishi bormi? Ana u tojikistonlik Asadga, ku Asad, o'shanga aytinglar, menga bir telefon qilsin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allohga shukr. Alhamdulillah. Allohga ming qatla shukr. Allohu akbar. Allohu. Saxo Marvaga tavof qilyaptik. Ikkinchi kurik, a? Ikkinchi kurik mana Ikrom aka bor. Biz oldinga o'ta oldik, по-моему, ularda. Hammalaringizga kelish nasib ro'za aylasin Alloh taolo, hammani chaqirsin shu yerlarga kelib ziyorat qilish hammaga nasib qilsin Alloh. Sog' salomat bo'linglar, jigarlarim. Allohga shukur, mana umralarni qilib keldik. Umralarni qilib, mana sochni oldiryaptik Kabaga. Alhamdulillah. Allohim hammaga nasib উপরে qilsin. Pakistani building আর কি এটা? Umra qilib, এটা 203 না 202 এর একটা ইয়ে আছে Saxo Pakistani. Marvarda দেখবেন, উপরে উঠলে দেখবেন। Umralarni qilib, namozlarni o'qib, duolarni qilish hammaga nasib etsin. যে গতবার হজের Mana kelib, endi sochlarni olyaptik. এই বিল্ডিংটা ওই। Allohga ming 202 আর কি, shukur, 203 না 202। alhamdulillah. গেলে দেখতাম না। Yetkazganiga shukur. খাইয়া দেখি না আল্লাহর রহমতে কতটা কি দেয়। এনে ভালো খাওয়াইবো, এনে ফল খাওয়াইবো। Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. না না, বাইরে আছে না, বাইরে বন্ধুকের সামনে কিন্তু ঘুরে ঘুরে দিবেন, কাজ না থাকলে এনে খানা বানা দেয়, বুঝছেন নি? শর্মা দেয়, হালিম দেয়, বিরিয়ানি দেয়, কতবার খাইছি আমি। আমি খালি এবছর সৃষ্টি করেছি।